Bu 260 ming dedingiz uni? 260 ming. 260 ming so'm. Так, bu kichkinasi? Kichkinasini 100 ming so'm. 100 ming so'm. 120 ming so'm. Sizlarga 90 qilib beraman. Bo'ladi, ukamiz домик qo'ymoqchi ekanda, shu narxlar bilib bering deyapti. Mochi. Mashinam bor. Mashinam 100 ming so'm mashina. Orqasidagi 150 ming. Bu kattasi 220 ming. Mollari mo. Nechi pul ekan bu? 350. Ular qimmatroq oladi. Ana 2 yashar, 3 yashar farzandlariga. Ha. Bolari. Agar buni o'zini bo'lsa manaqada. Buni o'zida ham o'ynasa bo'ladi-da bular. Ana shuncha bular sal qimmatroq, lekin Intex firma mana shu. Xullas. Bo'lsa mana arzonroq varianti mana o'zi endi. Nimalar? Ha, dumaloq, bular ham tayyor massajli. Ha. Eng kattasi massajli bo'lmaydi, kichkinalari. Xullas, 7 yashar, 4 yashar, eng kichkinasi 2 yasharmikan aka? So'rab bering deyapsiz.